Kecha sani uyingdan chiqsam, bitta bola ketimdan poylab boribdi. Qanaqa bola? Bilmayman, manam. To'xta. Manmi? Ha, sen. Tinchlikmi, aka? Kimsan? Nima edi? Uyda nima o'g'irlading? Qanaqa uydan? Meni uyimdan yugurib chiqding-ku. Qanaqa sani uyingdan chiqdim? Tompoming ketganmi sani? Tur yo'qol, jinnimisan? Voy, to'xta. Qo'yvor, jinni E, pinnimisan? o'zing bor. Kim poylab boradi seni? E, qatdan bilay? Yur. Qo'yvor. Voy, Sen nima aralashyapsan? Voy. Ularing! Ularing ur! Bolalar urib tashlashdi. Milisa olib ketdi ularni. Siroj akammi? Man qatdan taniyman Siroj akangni? Agar Siroj aka bo'lsa, tugading. Kim kerak? I? E? Ana akayu. Assalomu alaykum. Akalaringiz kelib qolmaydimi qayerdandir? Man ularni tanimasdim. O'zingiz urishdingiz-ku? Yo'q, e. Nima qilyapsiz bu yerda? Tog'amikiga keldim. Tog'angiz kim? Aziz? E, men yoshligimdan shu yerda katta bo'lib, sizdaqa jiyanimiz borligini bilmas ekanman. Bilmasangiz bilib oling, Siroj aka. A, ismimni ham bilasizmi? Ye, ha. Man Lolani dvoyniki bo'laman. A, yo'q, e. Ocharding ertaga. Tanishib oldinglarmi? Chiroyli qiz, Siroj aka? Tanishdik. Chiroyli.